Salom, do'stlar. Bugun ужин dan keyin qizim aytib qoldi: "Mam, desertga biror nima tayyorlab bering", deb. O'ylab turib, eng osoni bu бисквитный рулет, shuni qilishga qaror qildim. 6 ta tuxumni olib, uni oqidan sarig'idan ajratib turib, yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Bundan keyin shakarni ham solib, xuddi shunday qilib ko'pirtirib olamiz. Tuxumni sarig'iga разрыхлитель ni solib, uni ham yaxshilab aralashtirib olamizda, massamizga qo'shib и unni ham qo'shib olib, уже bo'ldi, biskvitimiz tayyor. Qizib turgan duxovkamizga 15 minut, 20 minutgacha qo'yib, 180 gradusga duxovkamizga qo'yib pishirib olamiz. Ana endi biskvitimiz tayyor. Biskvitimizni sovutish uchun olib qo'yamiz. Bu paytda esa biz kremimizni tayyorlab olamiz. Men doimo krem ishlataman, творожный сливочный сыр bilan сахарный pudra. Bu juda ham oson, juda ham mazali bo'ladi и любой dekoringizda ham gullaringiz ham juda ham chiroyli chiqadi. Начинка siga bo'lsa banan bilan kivi ishlatdim. И biskvitni doimo nima bilandir пропитка qilish kerak. Xohlasanglar, men молоко ishlatdim, xohlasanglar, сгущенка bilan кипяток, xohlasanglar, sirop qilsanglar ham bo'ladi. Ko'rib turganinglardek, mevalarni solib turib, ruletimizni o'rab tayyorlab oldik. Уже tepasiga bo'lsa kremni surkab turib, chiroyli qilib oldik ruletimizni. И eng oson dekorlardan bittasi bu tepasidan doim shokoladni поливать qilish. U hammani qo'lidan keladi, juda ham chiroyli chiqadi ham ko'rinishi. Tepasiga bundan keyin oshib kremimizdan gulchalar qilib chiqdim. И bundan keyin kivimizdan ham qo'yib chiqdim. Bu ham juda ham bir go'zal вид berdi ruletimizga. Oy, do'stlar, bu вообще juda ham mazali, вид i ham шикарный bo'lib chiqdi o'zi ham. Bilmayman, bu ruletni ko'rib turib o'zim ham bir hafta yesak kerak degandim, yo'q, уже shu вечер da o'zida yarmini yeb tashladik. Lekin bir 2 kilocha chiqdi, yo'q, u aniq u. Lekin bitta ishi, bitta minus tarafi bor, bilasizlarmi nima? Endi buni yegandan keyin hamma farzandlarim "Mam, yana через неделю yana qilib berasizmi?" deb qoldi. Yana bitta ish oshirdimu o'zimga dedimu, lekin mazasi judayam mazza, do'stlar. U.